Paxtachi tuman kinoteatr binosini vayron holatda sotib olganman. Va o'z mablag'imdan ta'mirladim. Men zararim qoplamasdan mana shu ahvolda meni ko'chaga uloqtirishdi. Shundan so'ng men zararim masalasida 2011-yildan beri mana 10 yildan beri mas'ullashib kelaman. 15 marta sud bo'ldi. Mana sud qarorlari. Mana shu qarorlar bo'yicha ben juda sarson 10 yildan beri hurmatli Shavkat Mirziyoyev prezidentimiz. Siz o'zingiz aralashmasangiz men bu borada 10 yildan beri sarson 10 yildan beri xarajatdaman. Men Samarqand viloyati Paxtachi tumani Ziyoviddin shaharchasida yashayman. Ismim Asrorova Mahpura, 71 yoshdaman. Tadbirkorman. Men mana 2006 yil oktyabr oyida Paxtachi tuman kinoteatr binosini vayron holatda sotib olganman. Va o'z mablag'imdan ta'mirladim. Va shu binoning orqa qismidan mana vayron holatda men ta'mirladim. Kinoteatr binosining orqa qismidan ishchi xodimlar yashashi uchun, o'zim yashashim uchun 6 ta xona qurdim. Shundan so'ng litsenziya bilan ish faoliyatimni, tadbirkor ishlarimni boshladim. Bu vayron holatdagisi, mana bu o'z mablag'imni mana ta'mirlagan holati. O'z mablag'imdan ta'mirlagan holati. Shundan so'ng men İş faaliyetim, bana hüccetlerim, bana guvahnama, kadastr guvahnaması, satıp olganligim hakkında hususiyleştirip olganman. Bana kadastr hüccet, Davlat Mülk Komitası tomonidan berilgan bana order. Mana tadbirkorlik ro'yxatidan o'tganlik guvohnomam. Qonuniy tadbirkorman. Mana ishlash uchun mana litsenziyam. Kino qo'yish faoliyatini ham boshlaganman. Mana shundan so'ng men ta'mirlab ish faoliyatimni boshlaganimdan so'ng Mulk qo'mitasi tomonidan 2011-yil 21 oktyabr kuni sudga berib, sud orqali shartnoma shartlarini buzding. Kino faoliyatini ko'rsatmading deb yolg'on faktlar bilan meni sudga berdi. Bu sud tomonidan birinchi sudda yo'q. Noqonuniy ish ko'rib sud tomonidan bu qishki kinoteatr binosini davlat ixtiyoriga oldi. Aslida qonunda davlat ixtiyoriga olish kerak emas edi. Buni sud tomonidan shartnoma shartlarini bekor qilib, Mulk qo'mitasi tomonidan auksionga qo'yib, sotilib, xarajat qilgan pullarini chigirlab qolib, men zararimni qoplab berish kerak edi. Bu sud tomonidan bir tomonlama ish ko'rildi. Meni zararim bir yerda ochiq qoldi. Bir tomonlama ish ketdi. Shu tariqa shundan so'ng meni teatr binosidan chiqib ketishimni hokimliklar tomonidan talab qildi. Men o'sha men talab qilgandan so'ng men zararimni qoplab bermasdan men chiqib ketmasligimni aytdim. Shundan so'ng bular İcra tomonidan 7 ta rayondan 70 ta odam chaqirib, tashkilotlardan uyini buzishga, meni quvib chiqishga ishchilar chaqirib, uyimni majburiy tartibda yashab turgan joyimdan uy joyim bo'lmasligiga qaramasdan, mana videoga tasvirga ko'rsatib berganman.
Mana şu ahvalda eşik ramkalarımı buzup, hemme nesamını sındırıp, mebellerimi sındırıp, körpe töşek hemme nesamını köçeye çıkarıp ulaştırdım. Köçede kaldım. Mana şu tarika öz mülkümden, öz meblağımdan nokonni olup, mana şu ahvalga, ağır ahvallarga saldı. Bu prokuratura hakimler tomonidan köp basımlar buldu. Tartışuvlar buldu. Mana ahvalim juda ağırlaştı. Mana şu ahvalda beni köçeye ulaştırıştı. Şundan sonra ben zararım meselesi de 2011 yıldan beri, 10 yıldan beri ben sudlaşıp gelemem. 15 Mart'ta sud buldu. Mana sud kararları. Hali Cizzak'ta, hali Taylak'ta, hali Toshkent'te, hali Samarkand'da, hali Kattaqo'rg'onda sud buladı. Mana şu sudlar, bu iqtisodiy sudlar bir to'xtamda sud qilmas ekan. Hali menga qaror chiqarib beradi. Hali u tomonga qaror chiqarib beradi. Hali menga, hali ularga 2 marta, menga 1 marta. Bu sudlar mana shu senga, menga bo'lib kelmoqda. Mana shu qarorlar bo'yicha men juda sarson 10 yildan beri hurmatli Shavkat Mirziyoyev prezidentimiz, siz o'zingiz aralashmasangiz, men bu borada 10 yildan beri sarson, 10 yildan beri xarajatdaman. Yozmagan joyim qolmadi. Shuning uchun sizdan iltimos, sizga murojaat qilishga, mana video muloqot qilishga men sizdan iltimos qildim. Mana shu tariqa men sizga chiqdim. Boshqa yo'li qolmadi. Hech kimdan men adolatsizlikka chidamadim. Hech kimdan najot ko'rmadim. Noqonuniy likte men mana prokuratura, sud, hokimliklar tomonidan ko'p bosimlar bo'ldi, ko'p azoblar bo'ldi. Har birini men isbotlab beraman. Shu O'zbekistonimni bizning bir onaxoni sifatida e'tibor berib, menga zararim qoplanishida menga amalli yordam berishingizni so'rayman. Sizdan najot izlayman.